3 ta 8da ishqibozlari, mana mijozlarimiz ham kelishdi. Xudo xohlasa, 10 soniyada narx uradimi, yo'qmi, Durdona, shu 3 ta 8ga ko'rsatingchi. Nima deb o'ylaysiz? Bahoda qo'ysin. Manimcha, yutilsa kerak. O'sha kelib oldingdan. Xudo xohlasa, 3 soniyadan keyin, inshaalloh. 1, 0 ga gap yo'q. 9 656 250 so'mga yutildi. Qaranglar, bitta yaqin mijozimiz borlar. Bu, adashmasam, uchinchisi yo bu to'rtinchisi. Bu to'rtinchi marta 3 ta 8, faqat 3 ta 8 qo'yilib, to'rtinchisi mana shu 3 ta 8ni olib berishimiz. Buni грузовой mashinaga qo'yamiz, adashmasam, Isuzuga. Bahodir aka, bu Oltiariqda gullab yuradi, xudo xohlasa. Oltiariqda sezonlar kelyapti, inshaalloh, aka xizmat qiladi. Ana shunaqa gaplar, inshaalloh. Mana buyurib, nasib qilsin, akam, xayrli qilsin. Rahmat sizga ham. 3 ta 8 nomerimizni ko'ringlar. Mana shu Isuzimizga qadab berdik. Mana Isuzuga qanchalar yarashganini ko'rib, bitta bahosini berib qo'yasizlar, aka ukalar. Shunaqa raqamlarni katta katta moshinaga qo'ysalaring, vau deb oladi. Mana akamizga buyurib, nasib qilsin.